tekshiruv o'tkizinglar. Meni murojaatim sizlarga yetib bormayapti. Buni menga o'xshagan peshonasi sho'r xalq ming afsus bo'lsinki, yurtda qonunsizlik, chala savodlik, tamagirlik avjiga chiqmoqda. Sudya Umar va Mavluda jonimizdan to'ydirib yubordi. Nimaga sizlar bizning faoliyatimizga to'sqinlik qilaldingizlarmi? Chiqdik, so'radik, qiziqdi, hujjatni ko'rdik. Mana kamerada yozyapti. Xuddi shunday. Shuni ko'rib turasizki, ko'rdan chiqqundan oldini olmay borgan sari kuyi instansiya sudlarini ishirib yuboryapsiz. Bunaqa noqonuniy bo'yab turgan ishlardan jonimdan to'yib ketib yana mana Rishton fuqarolik sudiga keldim. Assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi Kozimjon Fozildoyevich. Mana siz 2-chi muddatga raislik saylangansiz. Iltimos, to'g'ri tushuninglar. Buni yozganman. O'zim asablarim charchab ketdi. Shuning uchun o'qib berishga majburman. Fozilovich, mana siz 2-chi muddatga raislikka saylanganingizda bizni sizdan umidimiz katta edi. Mana men oilam bilan birga sizga bir necha marotaba murojaat qildik, yo'lladik. Biroq siz e'tibor ham bermay qo'ydingiz. Sudlaringiz oyog'ini yerdan uzib yuboryapsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda sudlardan shikoyat ko'paygan sari ko'payib bormoqda. Biroq siz rahbarlar buni oldini olmay borgan sari quyi instansiya sudlarini ishirib yuboryapsiz. Bizni Rishton tumanlararo sudi sudya Umar va Mavluda jonimizdan to'ydirib yubordi. Men Oltariq tumanida yashovchi Toshpo'lat va Xayrullo Muhammad o'g'li oilamiz boshiga tushgan ayyor sudlar o'yinidan charchab sizga takroran murojaat qilmoqdaman. Onam Toshpo'lat va Hayitxon o'zining xususiy mulkiga shu kunga qadar egalik qilolmay kelmoqda. Chunki Rishton tumanlararo sudi sudyasi Mavluda Umarova bunga suniy to'siq qo'ymoqda. Onam o'zining xususiy mulki bo'lgan uy-joydan mahrum bo'lmoqda. Madumarova va boshqalarni ko'chirishni so'rab sudga murojaat qilsa, sudya Umarova Mavluda onamni mulk huquqidan suniy ravishda mahrum qilib, da'voni rad qildi. Farg'ona viloyati sud apellyatsiya instansiyasining 2022 yil 5-apreldagi ajrimiga asosan M. Umarovani qarori bekor qilinib, Oltariq tumani Jarqo'rg'on MFI 8-mart ko'chasida raqamsiz uydan javobgar Madumarovalar, Muxtorovnalar, boshqalarni majburiy tartibda ko'chirish belgilangan. Viloyat sudi apellyatsiyasi instansiyasida ajrima 6-aprel kuni MIP Oltariq tumani bo'limiga kelib tushgan. Bo'lsa-da shu kunga qadar turli xil bahonalar bilan ijro qilinmay kelmoqda. Viloyat sudining ajrimini ijro qilinishiga Rishton tumanlararo sudi ko'p marotaba to'sqinlik qilib, bular bo'lmas ajrimlarni chiqarib kelmoqda. Hozirda sudya Umarova qo'lidan yetkazilgan zararni undirish haqida da'vogar M. Madumarovani arizasi ko'rilayotgan bo'lsa-da, bundan foydalanayotgan Oltariq MIP o'zi muqaddam 2 marotaba 10 kundan ijroni kechiktirish haqida qaror qabul qilgan bo'lsa-da, davlat ijrosi 2022 yil kuni ijro tayinlab turib, bir arizamiz bahona bilan ijroni to'xtatdi. Shu kuni davlat da'vogar o'z og'zi bilan hali sud bo'ladi, ko'rasan nima bo'lishni deb ukamga aytdi. Bu gaplar yozib bo'ladi, ko'rasan nima bo'lishini deb ukamga aytdi. Olingan vaholanki davlat ijrochisi shu kuni ijro qilmay, kimningdir buyrug'iga binoan ijroni qoldirdi. Ertasi kuni davlat ijrosiga borib, ijro tayinla desam, davlat ijrochisi sud Rishton sudi ijroni to'xtatgan dedi. Menga Rishtonga borib sudni xatini olib keling dedi. Men Rishtonga kelsam yana har xil bahonalar bilan menga ijroni to'xtatganlik ajrimi berilmadi. Men davlat ijrochisini va sudya Umarovani xatti harakatlaridan norozi bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda siz va bosh prokurorga murojaat qildim.
Shundan menga ma'lum bo'ldiki, da'vogar Madumarovaning qizi bosh prokurorga ariza yozgan ekan. Shuning uchun Rishton sudi og'zaki ijroni to'xtatib qo'ygan ekan. Ish hujjatlari bilan tanishsam, muqaddam bir necha marotaba ijroni to'xtatgan, oyoq yerdan uzilgan davlat ijrochisi Z. Yo'lbarsov 29 iyul kuni Rishton tumanlararo sudi raisi nomiga ariza yozib, emishmik. Da'vogar bosh prokurorga ariza yozibdi. O'zi yashab turgan xonadondan kadastr hujjati soxta ekan, shunga ko'ra holat yuzasidan bo'lib o'tadigan sud majlisiga kadar ijro to'xtatib turish so'ralibdi. Shunga ko'ra qonuniy 31-moddasiga muvofiq kelgusida sud ishini ko'rib chiqqunga qadar to'xtatib turishni yoki ijro harakatlarini olib borish haqida tushuntirish berish so'ralgan. Davlat ijrochilariga qolgan O'zbekistonimni menga o'xshagan peshonasi sho'r xalq ming afsus bo'lsinki, yurtda qonunsizlik, chalasovatlik, tamagirlik avjiga chiqmoqda. O'rta mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi rahbarlar, sizlarga murojaatim, eshitinglar. Chalasovat tamagirlikka chiqmoqda. Eh, peshonasi sho'r, biz oddiy odamlar agar shu ariza o'z ishiga halol sadoqatli prezidentga sodiq, qasamyod sodiq, tajribali sudyani qo'liga tushsa, albatta bu davlat ijrosiga xususiy ajrim chiqarib, davlat ijrosini joyini ko'rsatib qo'ygan bo'lardi. Biroq bu ariza kutib turgandek sudya Umarovaga tushgan, yetkazilgan zararni undirish ham, davlat ijrosiga tushuntirish berish ham bu M. Umarovani qo'lida. Ha, shuning uchun qarzdor M. Madumarovalar ijro vaqtida hali shunaqa sudlar bo'ladi, ko'rasan deb bekorga aytmagan ekanda, nima Rishton tumanlararo sudi da'vogarlik vazifasini ham bajaryaptimi? Yana qulog'imga shunday gaplar chalindiki, sudya M. Umarova da'vogarga diqqat bo'lmay turing. Turishni albatta o'sha uyda da'vogarni yashashini javobgar Toshpo'latov Xayrulloni bo'yniga 152 million so'm 152 million so'm ilib qo'yib, o'zini muammoga kiritib qo'yishimni aytgan emish. Albatta, men bu gaplarga ishonmaslikka harakat qilar edim. Agar Rishton tumanlararo sudida adolatli qaror va ajrimlar qabul qilinganida, biroq yuqoridagi vajlarim ham shubhalarimni tasdiqlab kelmoqda. Qolaversa, tergovchi 2015 yilda 36 million so'm qarz hisoblab chiqargan bo'lsa, bu pulni sun'iy ravishda 152 million so'mga oshirib, mendan da'vogarga undirib beraman deb M. Umarova, to'g'ri, men bu gaplarni M. Madumarovalarni o'zlaridan eshitdim, lekin bular ertaga tanishi mumkin, biroq ijro vaqtida hali sud bo'ladi, ko'rasan qalbi qabilida gapirishim meni gangitib qo'ydi. Qanaqa bu sud bo'ladi? Yana desam, mana ischa shuning uchun sizga yana murojaatim qilmoqdaman. Hurmatli O'zbekiston Oliy sud raisi Kozimjon Fozilovich, mana siz ikkinchi muddatga raisga saylanganingizda bizni sizdan umidimiz katta edi. Mana men oilam bilan birga sizga bir necha marotaba murojaat qildim. Murojaatlarim inobatga oshmadi. Bir necha marotaba murojaat qilgan bo'lsam, video murojaat yo'lladim, biroq siz e'tibor ham bermay qo'ydingiz. Sudlaringizni oyog'ini yerdan uzib yuboryapsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda sudlardan shikoyat ko'paygan sari ko'payib bormoqda. Biroq siz rahbarlar buni oldini olmay borgan sari qo'ya instansiya sudlarni oshirib yuboryapsiz. Bizni Rishton tumanlararo sudi sudya Umarova Mavluda jonimizdan to'ydirib yubordi. Men Oltiariq tumanida Toshpo'latov Xayrullo Muhammad o'g'li, oilamiz boshiga tushgan ayyor sudlar o'yinidan charchab sizga takroran murojaat qilmoqdaman. Onam Toshpo'lat va Hayitxon o'zining xususiy mulkiga shu kunga qadar egalik qila olmay kelmoqda. Chunki
Rishton tumanlararo sudyasi M. Umarova bunga suniy to'siq qo'ymoqda. Onam o'zining xususiy mulki bo'lgan uy joydan Madumarova va boshqalarni ko'chirishni so'rab sudga murojaat qilsa, sudya M. Umarova mavluda onamni mulk huquqidan suniy ravishda mahrum qilib, da'voni rad qildi. Farg'ona viloyati apellyatsiyasi instansiyasi 2022 yil 5-apreldagi ajrimiga asosan M. Umarovani qarori bekor qilinib, Oltariq tumani Jarqo'rg'on MFSidan ko'chasidan Madumarovalar muqaddasxonaga tartibda majburiy tartibda ko'chirilishi belgilangan. Viloyat sudi apellyatsiyasi instansiyasi ajrimi 6-aprel kuni MIB Oltariq tumani bo'limiga kelib tushgan bo'lsa-da, shu kunga qadar turli xil bahonalar bilan ijro qilinmay kelinmoqda. Viloyat sudining ajrimini ijro qilinishga tumanlar Rishton tumanlararo sudi ko'p marotaba to'sqinlik qilib, bo'lar bo'lmas ajrimlarni chiqarib kelmoqda. Hozirda sudya Mavluda Umarovani qo'lidan yetkazilgan zararni undirish haqida da'vogar Madumarovani arizasi ko'rilayotgan bo'lsa, bundan foydalanayotgan Oltariq MIB o'zi muqaddam 2 marotaba 10 kundan ijroni kechiktirishni haqida qaror qabul qilgan. Bo'lsa-da davlat ijrosi 22-iyul kuni ijro tayinlab turib bir arzimas bahona bilan ijroni to'xtatdi. Shu kuni da'vogar o'z og'zi bilan hali sud bo'ladi, ko'rasan nima bo'lishni deb ukamga aytdi. Sud raisi o'zingiz ayting, yuqoridagi holatlardan so'ng men sudya M. Umarovaga ishonishim mumkinmi? Men ham asossiz ravishda sudyani ayblashni istamayman. Eshitgan gaplarimning ahamiyati dalillar, ya'ni sudya Umarovani hal qiluv qarori va sudya Ojiyanovning sud tarixidan qabul qilmagan. Ajrimi meni sudya M. Umarovaga nisbatan shubhalarimdan asoslanib turibdiki, siz o'zingiz ham ichki xususiyatlari bilan meni haqligimni sezib turibsiz. Agar o'z vaqtida ijtimoiy tarmoqlarda Ojiyanov ustidan shikoyat qilmaganimda, hozir Ojiyanov oldi sotish shartnomasini qaysidir oposini gapiga kirib, haqiqiy emas deb topgan bo'lar edi. Sizga aniq ishontirib aytaman, sudya M. Umarova 100% da'vogarni da'vosini qanoatlantirib beradi. Chunki bu haqda Oltariqda gap so'zlar yuribdi. Shuning uchun M. Umarovani meni oilamga oid ko'rgan barcha ishlari yuzasidan xizmat tekshiruvi o'tkazilishi shart deb o'ylayman. Hisoblayman. Xizmat tekshiruvi yuqoridagi barcha shubhaga gumonlarga chek qo'yadi. Bo'lmasa yuqoridagi kabi isbotlash qiyin bo'lgan dedi. Gaplar ko'payib ketyapti, lekin oxirida shu dedilar. Post bo'lib chiqyapti. Prezidentimiz sud binosiga kelgan har bir inson O'zbekistonda adolat borligiga ishonib chiqib ketish kerak. Bu prezident talabi deb aytganlar. Yana prezidentimiz tomonlaridan bugungi kunda olib borilayotgan islohotlaridan eng dolzarib bu bir sud, bir instansiya sudlov tizimini yo'lga qo'yish prezidentimiz fuqarolarni sarson-sargardon bo'lmasligi uchun ishlarni bitta sudda adolatli hal qilishni yo'lga qo'yish uchun harakat qilmoqdalar. Biroq sudya M. Umarova va sudya Ojiyanovlar bilan prezidentimiz talablari amalga oshmaydi. Men ham kelgusi M. Umarovani orqasidan sarson bo'lib, viloyat sudiga shikoyatlar berishni istamayman. Menga prezident talabi qilinayotgan ishni bir sud, bir instansiya ko'radigan adolatli sudya topib bering. Adolatli sudya Rishtonda yo'q deb o'ylamang. Rishton sudining M. Umarova boshqaryapti. Raisi bor. Yo'qligini bilmaymiz. Qabuliga borsak qo'ymaydi. Shuning sizga internet tarmoqiga orqali murojaat qilyapman. Ammo shu sudyalar M. Umarova va Ojiyanovlar orqali O'zbekistonimiz butun dunyoga sharmanda bo'lyapti. Men jonimdan to'ydim. Umarovani o'yinlaridan charchadim.
tekshirish nima uchun hamma arizalar M. Umarovga tushmoqda? Bu tasodifmi yoki kelishuvmi? Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, hurmatli katta rahbarlar, sizlarga murojaatim. Bu murojaatimni yaxshilab o'qib ko'ringlar. Men qonuniy gaplashyapman. Mana o'zimda asablarim charchagani uchun shuni o'zim o'qib beryapman, o'zim yozganman. Mana shu Rishton fuqarolik sudida ba'zi bir men o'qib bergan sudyalarni iltimos, yana iltimos, yana iltimos. Toshbo'lat va Hayitxon onam hozir insulin bo'ldi, Farg'ona viloyatida yotibdi. Men o'zim murojaat qilyapman, tekshiruv o'tkizinglar. Meni murojaatim sizlarga yetib bormayapti. Tekshiruv o'tkizinglar, qonuniy chora ko'ringlar, iltimos sizlardan. Bu bunday sudyalar men bilmayman, qana qilib ishlayapti. Men juda ko'p narsalar eshityapman.